richak ko'ryapsizmi? Mana shu bitta aylantirib turib, mana rosa mo'jjalar ustiga qo'yar ekansiz. Ustiga qo'yib turib, mana mana tomon ketadi. Mana tomon sarni bossiz, osa presslab berar ekan. Presslab bergandan keyin yana qaytarib turib, ko'tarib turib, mana uni pastni birinchi bossasiz. Mana mana uni pastga tushiramiz. Rosa joyiga qo'yib turib, ustiga yopib turib. Bu tomonga bossa presslab ekan. Endi mana uni ko'tarish kerak. Endi qo'lni mana ko'tarsam bo'ladi. Endi yaxshi chiqdi. Oqqan tayyor bo'ladi. Bu oqqan tayyor bo'lgandan keyin o'sha shpatel bilan olib turib, korobkaga olib qo'yiladi bularni. Qurish uchun, ha? 2 soat 3 soatda o'zi bu qatib qoladi. Qatigandan keyin korobkaga sotib sosa bo'laveradi. Qanchada quriydi? 2 soat. 2 soat 3 soatda quriydi. 2 soat 3 soat.